Assalomu alaykum, obunachilar. Qo'qon moshina bozor Tikolar qatoriga mana yetib oldik, xudo xohlasa. Buni yili nechi edi? 96. Yili 96, корейский variant. Ochil. Motori Yo'q, yaxshi. Yaqinda qildim. Yaqinda motorni qildirilgan. To'rtta balonimiz yangiga tortib qo'yyapti. Beshtalimikan korobkasi? Beshtali korobkasi. Pechkasi qaynayapti. Просто tashqari yomg'irligi uchun ichkari issiqligi yaxshi bilindi. Kraskalar qanaqa ekan? Kraskalasi 15% bor, 10%. 15%, 10% kraskasi bor. Hop, orqa oldi butun. Motor yog' yemaydi, korobkasi yaxshi. Generalni Chiqadi hamma. Qilib beriladi. Puli-chi? Puli 1400 dan kam bor. 1400 dan kam bor. Shtirgachi? Shtirga. Boshliq. Qancha chaqiring dedezni. Oxirgi variant. Shtirga qancha? 1300 gacha. Yo'q, Yil nechi edi? 96 родной. Yili 96, родной, 1400 ga berasiz xolos. Ha. Generalni qilib berasiz. Generalni telefon nomer 95. 95lik 005 005 37 37 59. 59. Bozoringizni bersin. Obunachilar, keyingi tikolarimiz yili Yil 2000. Yili 2000. Yili yangi deganlariga, ishqiboz bo'lganlariga motorlar qilingan, ha? Motor korobkalar. Motor korobka qilingan, to'rtta baloni yangiga tortyapti, korobkalar zo'r deyishyapti. Salon hidlari вообще аккуратный turibdi. Mashina tashqi tomonidan holati chiroyli. Endi bitta minib ko'rganda o'zlar ham bilasizlar. Generalni qilib beriladimi? Gen beriladi. Gen qilib beriladi. Puli-chi? 1800 kami bor. 1800 kam bor. Necha pul bilan bezovta qilsin? 1300 bilan bezovta qilsinmi? Qo'shsa beramiz shunga. 1300. Xo'p, 1300 ga bozor 1300 qilibdi, oz moz qo'shilsa Berib yuboramiz. Beriladigan joy bor. Gen qilib beramiz. Gen. Generalni qilib beriladi. Telefon nomerimiz 90lik 90lik 362 362 43 99. 43 99. Suyagi butuni, Suyak butun. Kraskasi, Kraskasi bor. Kraskasi bor. Ama Buchi? butun. Buni yili 2000. Yili 2002 buniki. Motorlar qanaqa aka? Demoqchi bo'lganimki, yog' yeydi, yemaydi, yangi qildingiz, qilmadingiz, shuni so'ramoqchi edim. Xo'p, salon qismlari yaxshi. Faqat endi kraskalarni so'rab ko'ramiz. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Shunda ma'lumotini berasizmi aka? Ma'lumot 2002-yil. 2002. Bor, butun mashina, motor, ходовой, hamma yoq zo'r. Shtir sanaganga Kelishamiz. Aka, bezovta qilmasin. Telefon qilganda mana unga puli bor, ko'ngli ko'targan telefon qilsin. 23 ga beramiz. Juda ham tikmasmi aka? Yil nechi dedingiz? 2002. Ha, 2002. Butun mashinada. Undan bermaysiz. Gen qilib berasiz. Obunachilar, 2002 2300 ga olaman degan aloqaga chiqaversinlar. Telefon nomerimiz? Bo'ldi, aka. Telefondaman. Nomeri 90lik 300 300 43 34. 43 34. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Obunachilar, yili 99 idan mashina o'tab turibdi. Faqat benzinda. To'rtta baloni yangiga tortadi. Salon qismlari yaxshi, magnitofonlarigacha bor. Holati klientlar ko'ryapti, ishqibozlar qarab-qarab qo'yyapti. Suyagi qanaqa? Butun aka. Suyagi butun. Xo'p, 800-900 puli borga nasiyaga beriladi, shtir sanagangacha 1600 ga beriladi. Generalni qilib beramiz. Bu ham sizdanmi? Buchi? Bu ham 16 ta beraman aka. Buni ham 1600 ga beraman deyaptilar. Buni ham Bu jo'ra buni ham aka. Ichilari o'tab turibdi benzinda. Salon qismlari magnitofongacha qo'yilgan. 565 ming yurgan. To'rtta baloni yangiga tortdi. Salon qismlari, xo'p, запаска sigacha bor, chirigan joyi ko'rinmadi. 1600 ga beraman deyaptilar, lekin agar 1300 ga bersa ham bo'laveradi. Xo'sh, mayli, odamlar bor ekan oldida. Asosan telefon nomerini so'raymiz. Bunisi ham bir kishiga tegishli, led chiroqlarni qo'yib qo'yibdi. Telefon nomeri nechida aka? Savdoni buzmay. 50. 50 003 003 74 40. 74 40. Ikkoviga ham generalni qilib berasiz. Ha. Buni ham suyagi butunmikan? Bu ham suyagi butun aka. Kraskasi bor lekin. Bor, hammalarda bor. Oz-moz bos. Bozoringizni. Bunisi 2002. Bu ham motorlarni qilib qo'yilgan. Benzinda 4 ta baloni yangiga tortdi. Salon qismini almashgan, magnitofon qo'yilgan, 512 ming yurgan. Oynalarni tushirib chiqqanini pultlar qo'yilgan. Xo'sh, obunachilar, bu ham gen qilib beriladi. Chunki savdogar bolalarniki. Bunga ham generalni qilib beramiz. Bitta nomer qo'yaver aka, uchoviga bitta nomer. Pulichi Buni bu ham 16 ta beraman. 16 suyagi butun, kraskasi 40 qo'y, 30 qo'y bor kraskasi. Kelishadigan joyi bor 16 ni. Obunachilar, kelishadigan joyi bor, aloqaga chiqaverasizlar. Uchovi bitta mashina egasi. Xo'p, obunachilar, 10 milliondan o'tiladigan mashinaga mana yetib keldik. Yili necha edi? Yili 98. Motorlari yaxshi. Benzinda yuradigan ekan. To'rtta baloni yangi. Salon qismlari. Bitta layk bosib bersa bo'ldi. Bitta layk bosib qo'yasizlar ekan. Qanchaga endi narxi? Bir qop halva ekan. Kelishib ko'rasizlar. Qolganiga. Hop, obunachilar, odam savdosi bilan shug'ullanmayapmiz, lekin kraskalar qanaqa ekan suyagi? Suyak zo'r. Suyagi zo'r. Kraskasi ko'rib olaveradi. Hozir hali chirigan netgan joyi yo'q. Motorlarda ishi bormi, yo'qmi? Yo'q, motorda ishi yo'q, korobkada Korobkada? ishi yo'q. Umuman ходовойda ham ishi yo'q. Ходовойda ham ishi yo'q. Faqat minsa bo'ldi. 10 dan Benzin kamroq beradi. bor dedingizmi? Ha, 10 pastda beradi. 10 ni pastida beriladi. To'g'ri. Obunachilar, bitta aloqa gen qilib beriladimi? Ha. Generalni qilib beriladi. Telefon nomer qilaveradi. 77lik 77lik 337 337 10 10 33. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Necha pulga sotib yubordingiz? Aka, necha pulga sotdingiz? 850 ga olib 900 ga sotdingiz. Barakasini bersin. 50 undan ko'piga arzisin. 20% bor. Kanalga qo'yib beraylikmi? Qo'yavering. Nechinchi yili? 99. 99 yili motorlarimiz, Motor hamma yo'g'i zo'r. Motor hamma yo'q. Ruxsatlari ham bor. Propandikimi? Propanni metangami? Propanga ekan, ruxsati bor. 1800 aytyapsiz. Kelishadigan joyimiz bor. Kelishadigan joyi bor. To'rtta baloni yangi, oldi orqa pechat. Salonlargacha yangi, magnitofon, kolonka, akkumulyatorlargacha yangi. Yilini bitta qaytarib yuboring. Yili 99. Yili 99, 1800. 1800. Kelishadigan joyimiz bormi? Kelishamiz. Qancha? 1,5 atroflarda. Ya endi savdo qilishadi, kelishamiz. Obunachilar, kelishadigan joyi bor. Balkim 1000 ga kelishasizlar, balkim Akkumulyatorlarigacha 2000 ga yangi. Gazga ruxsatlari ham bor. Gazga ruxsatigacha bor. Aloqa chiqing. Generalimiz bor. Ha, gen Gen qilib beriladi. Telefon nomerimiz 91lik 91lik 296 20. 296 20. Obunachilar, kelishadigan joyi bor. Motorlar holati yaxshi, korobka yaxshi deyishyaptilar. Oldi orqa pechat. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yili 2002. Sepilgan. Propan dokumenti bor. Gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Gaz, benzin yuradi. Motor korobkamiz Zo'r. Beshtalik korobka. Motor korobka zo'r. Ishlarini qarang. Matiz Sidina Spark Roll. O'ta go'zal Salonlar- tom ishlari ham chotkidan qo'yilgan. Minsa Oladi, minadi xudo xolasa. minadigan holat. Obunachilar, o joningni Asoslargacha yangi. Tezagan. O'ta. Motor ham tez bo'lsa agar. Motor o'ta zo'r. Ключи. 1600 baho aytyapmiz. Kamaytirib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Bor. Generalni Любой dokument bo'ladi. Generalni U qilib xohlagan beriladi. Albatta. Kelishsalar ham bo'ldi. 1600 narx aytdi. Motor korobkada ishi yo'q, 5 talik korobka. Korobka, to'rtta balon yangi, kuzovida ishi yo'q, usta shvits sepilgan. Dokumentlarni propanlari bilan. Suyagimi? Butun. Suyagi butun. Butun mashina. Telefon nomeri 91lik 91lik 118 118 91 10. 91 Yana bitta 13. Sizni mijozlaringizga, abonentchilarga yana Xudo bitta xohlasa. Bonus bor, xudo xohlasa. 500 dollar puli borga 1 oydan 6 oygacha nasiya savdo qilib beraveramiz. Obunachilar, 500 dollar plyus bo'lsa, qolganini kelishadi. 1 oydan 6 oygacha kelishib Nasiya ketadi. savdo qilib Nasiya qilinadi. Yana Bozoringiz bor bo'lsin. mashinalar. Xo'p, yili 99. Motor yangi qilinganmi? Motor yangi qilingan. Akkumulyatorni yangi qo'yibsiz a? To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Salon qismlari 511 ming yurgan. Obunachilar, yomg'ir, yomg'ir. Sizlarga qo'ldan kelgancha yomg'irda olyapmiz. Bittadan like bosib ketinglar. Endi kommentariyada nimalardir yozib qo'ysanglar juda xursand bo'lamiz. Suyagi qanaqa buni? Краска si 50 50 bor. 50 ga 50. Necha pulga bermadim dedingiz? 1750 ga bermadim. 1750 ga bermayapsiz. Yili nechi deyapsiz? 99. Yili 99. Generalni qilib beriladimi? Generalni beraman. Obunachilar, bitta aloqaga chiqib qo'yinglar. Mashina holati yaxshi, suyagi butun, краска si 50 ga 50 bor ekan, 1750 ga bermadim deyapsiz. Berishmabdi. Telefon nomer 90lik 90lik 581 581 54 54. 54 54. Bozoringizni bersin. Buchi 99. Yili 99. Motor, ходовой, korobka zo'r. Motor, korobka, ходовой zo'r. Mashina o'tab turibdi. O'tab turibdi. Mashina o'tab turibdi. Generalni qilib beramizmi? Generalni qilib beramiz. Propan bor, propanga ruxsati ham bor. Propan, propanga ruxsati bor. Endi men ko'rsatishni boshlayman. To'rtta baloni yangi. Salonlari, pechlar ishlab turibdi. Pechkalar zo'r ishlayapti. Qishda ham qiynalmaysizlar, magnitofonlargacha qo'yilgan. Краска larichi? Tomdan pastda bor avvalo. Tomdan pastida bor ekan lekin. Puli Puli 1800. 1800. Kelishadigan joyimiz bormi? Bor. Kelishadigan joyimiz bor. Gen qilib beriladi. Telefon nomerimiz 90lik 90lik 530 530 22 22 33. 33. Bozoringizni bersin. Xo'p, keyingisi. Buni yili 98, propanga ruxsat bor. 98, propanga ruxsati bor. Buni ustida ham propanga ruxsati bor. Bu ham motorlari qilingan shekilli. Korobka zo'r. Xo'p, motor, korobka yaxshi deyishadi. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Salon qismlar, rullar almashtirilgan, 628 ming yurgan. Xo'p, magnitofon aytadimi yo'qmi bilmadim bu holatda. Suyagi butunmikan? Suyagi butun. Краска miz Краска da 30 foizcha bor xolos. 30-40 foizcha краска si bor. Ключи. Bu ham 18. Bu ham 18. Buni ham kelishadigan joyi bor. Yashagan joyi bor. Generalni qilib beramiz. Любой daki. Generalni qilib beramiz. Bu ham shu raqamga chiqaversinmi? 94lik 94lik 496 496 07 70. 07 70. Bozoringizni bersin. Obunachilar, yili 96. Dehqonchilik, tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Motorlar qanaqa ekan? Motori yangi qilingan. Motori yangi qilingan. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Salon qismlari o'zgartirilmagan, o'zini holatida turibdi. Краска larichi? Suyagichi? Suydi ham Suyagi oz-moz. Puli nechi pul? 1000 ga berib yuboraman. 1000 ga berib yuborasiz. Demak, puliga yarasha. Puliga yarasha. Kelishadigan joyi bormi 1000 ga ham? Yo'q. O'zi 1300 narx aytyapti. O'zi 1300 narx aytyapti. 900 ga beriladigan joyi bormi? Gen qilib berasizmi? General. Generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Demak, 900 shtir olib kelsa, bir narsa bo'ladi. Bo'ladi. O'zgaradigan joyi bor. Telefon nomer 90 90lik 570 570 14 14 31. Obunachilar, 900 dollar puli borga berib yuboriladi. Aloqaga chiqaveringlar. Bozoringizni bersin. Obunachilar, 2002 Tikolarimiz. Mashina o'tab turibdi. Ochilmadi. Oppoq. To'rtta baloni endi yomg'irda ja bilinmayapti. Yangi to'rtta balon. Motor to'rtta balon yangi, motor ovozini eshitdilar. Salon qismlari yil necha dedingiz? 2002 propanga ruxsati bor. 2002 propangacha ruxsati bor. Ключи. 1,5 ming kam bor. Real yana telefon qilaversin, tushib beramiz. 1000 puli bor telefon qilsinmi? Qilaversin. Obunachilar, 1000 puli bor, aloqaga chiqinglar. Telefon nomer 94 076 44. 94lik 076 44. Generalni qilib berilyapmiz. Obunachilar, 1000 puli bor, bitta aloqaga chiqib ko'ringlar. Mashinani oldin ko'rib olasizlar. 1,5 ming narx aytilyapti, lekin 1000dan tushish ehtimoli bor. Shuning uchun aloqaga chiqib ko'ringlar. Generalni qilib beriladi. Bozoringizni bersin. Biz navbati bilan yana sekin so'rab boraveramiz. Sizlar bitta layk bosib tursalar ham bo'ldi. Obunachilar, yomg'irda ko'p mashina egalari pastga tushishni xohlamayapti. Sovuq. Biz qo'ldan kelgancha videoga oldik. Sog' salomat bo'lasizlar. Sizlar bizni qo'llab tursalar juda ham xursand bo'lamiz. Xudo xolasa katta mashinalar ishqiboz bo'lganlarga katta mashinalardan ham qo'yamiz. Inshaalloh.